Алейкум, ребят, вы на канале Хакерный 7, и сегодня мы с вами будем играть Car Parking Multiplayer. Смотрите этот ролик до конца, если вы кушаете. Всем приятного аппетита, ребят. Всем здравствуйте, ребят. И вы на канале Хакер 07, и у нас есть один гость. Пришел из Узбекистана. Вы, наверное, знаете этого блогера, ребят. Его YouTube канал UZB Player Zone. Короче, не обращай внимания. УЗБ Player Zone. Это его YouTube канал. Я подписался. Вы можете там зайти и посмотреть, ребят. Какой у него YouTube канал и такой еще вещи у него. Какой у него вот такие вот вещи. И, ребят, сейчас он должен зайти. На минуту, не на минуту. Ага. Сейчас только для друзей включаем. И старт нажимаем, ребят. Скорее, ребят, скорее. Подписываемся на мой YouTube канал, ребят. Все, подписываемся, ребят, на мой YouTube канал. И, ребят, подписываемся на мой YouTube канал. Telefon olib boradi. И, ребят, вот, уже пришли. Ой, моем легендарном вот таким вот зайчике, ребят. Моем легендарном зайчике. И, ребят, вот. Салам алейкум. Он зашел, короче, в игру. Какой машине, я не знаю. Совсем не знаю. M5, M10. F M5 F пятый. M5 F Yo'q. Ha, borgan kuni. Он из Узбекистана, ребят. Подписывайтесь на его YouTube канал тоже, Узбек Player Zona, да? Да. Сам... О, Tamayev ikkinchi Mersi. Qani, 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 uchinchi, uchinchi. Ol, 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 o'tirgin mashinangga ol. Fokus ko'rsatsam, o'tir. Hozir. Nimani ko'rsatasiz? O'tiring, zo'r narsa ko'rsatsam. Короче, ребят. Угу. Bitta skrinshot ham qilamiz, aka, tushirib. O'tirgin. O'tirdim. Ol endi. Nima? Ol endi. Sizga sigaret 400 mm qo'yilganu. Senga qo'yib berganman, iflos. Ha, menda ham Men bor. olurmadim. Ha, bo'ldi. Все, ребят, это, наверное, наш легендарный ролик. Ketdi. Mashina, lekin mashina вес i ham bog'liq, вес agar вес i yengil bo'lsa, tortib ketaveradi. 300 ga keldim men. 300 ga. O'sha 307 ga keldim. Men ham 307 da bitta, yana bitta o'ynadim. 1600 ga. Darezi. Ichga chiqib chiq. Yo, 402 qilaylik. 160 tanlagin. Bo'pti. Chiqsam kerak. Chiqsam kerak. Chiqsam kerak. 3 ketdi. Necha chiqdi? Nega endi 200? Ha, yutasiz ekan просто. 300 ham easy ham 300 easy. Tez ketyapti mashina. 390 400 ham chiqdi, 400. 500 ga chiqadi. Meni 500 ga chiqmaydi. Отвечаю, 500 ga chiqmaydi. Настройка qilsam, настройка qilsam chiqadi. 427 ga keldim. Agar настройка qilsam 500 bemalol chiqaman, chunki 427 ga keldim. 427 ta maksimalniy bo'lishi mumkin. Agar настройка tersam bor, u mana shu mashina uddarib qolar. Ko'rasan. Bu o'zi bu mashinaga vinil yasatmoqchi edingiz menga. Hammasi mashina tekizilib qo'yapti. Yurishiga qarab, o'zim yasagan diskani qo'yib, o'zim qo'yganman. Qani bitta minaychi? Emblema yasamayapman. Qani siz? Qani siz? Hozir istiqomat qilaman. Turib turasiz joyingda, seni ko'rdim. Bitta mashinami? Qiyna, bitta legendarniy bo'lsin, ha? Sen gapirib yurasan, turib. Nechun? Ну, menda как там rus, ha, tushundim. Ruscha, o'zbekchalar ko'proq ko'rar ekanman o'zbekni. O'zbek. Bor mashinangni, ochib qo'y mashinangni. Yo, o'zi baribir-da. Da almashtirib gol o'ynaysan. Hozirmi, endimi? Sening mashinang o'zi. Meni mashinam yutib qo'yadi. Annumi yo tunnumi? Nima siz mashinangiz manaqa mana bo'lib qolar-ku? Ol, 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 ol. Ketdi. 003 easy, meniki 002 easy, eng legendasi meniki o'zi. Hali aytgan hozir shu uchun bir xil qilib olganman. BMW olib qo'ying. Mo BMW. Ketdi. Bismillah. Boshida start sizga beraveradi, uni зайчик start beraveradi. Ilyas, осуждаю, bor, uxlab kel, yo'qol. Yutyapsizmi? Осуждаю, uxlab kel, bu. Yomon. Bu iloji. E? Bu telefon настройка E? qilish kerak oldi. Настройка qilishni o'rgansa oldi. Настройка qilib beraman senga. To'xtangchi. Nima qilingchi, bitta gazni bosinchi, gazni bosinchi, va dachkini siz. Sizda ham вообще tez yuryapti, nima? Men nimamda вообще. Tushga настройка qilib beraman. Ey, o'yindan chiqib ketdim mana. Desam, Otib yubordim. o'yindan chiqib ketdim o'zimda. Chiqar. Menyuda o'zim. Boshqa mashinaga ketamas. Ну, ребят, а я снимаю ролик по узбекскому, не обращаем внимания. O'zim ona Jiguli sizga necha millionga sotib oldim? 1 million, 10 million, 1 millionga sotgansan. Qaysi mashinaga kirsamkin endi? Вообще, men boshqa F F1da kiraymi yoki Mercedesda kiraymi yo Chevrolet Banana kiraymi yo Maybach his bormi? Maybach his bormi? Maybach oling yangi. Cadillac bor. Cadillac? Cadillac qani? Ash Cadillacni menga bering. Ya ola olasiz aka, Cadillacni bering. Ya demak, bu ko'yli mashina 2,5 ming ko'y turadi. Ola olasiz Mobilingni bemalol. o'zimga singlim ko'yin ber menga. Yo, nari akkauntingizda coin вообще. U akkauntda hech pul yo'q. O'zi bitta o'sha akkauntim bor. Serios. Yana nari hali coiningiz ko'p, akkauntingiz bor edi. Sotib olganman. Do'stimga berib olganman, sotib olganman do'stimga. Chegara, qancha chegara o'ynaymiz? Ha, bo'pti, da kiring bittanta zo'rroq mashina. Farqi yo'q anaqa. Любой mashina olib kelib гонка lashaman, любой. Donald bilan, Ahmed bilan. Давай, bosib ber. Nima yo'q, брат. Mashina bozorga kelib so'kib mayli. berishadi. Ha, qanaqa so'kin berishadi? Chichqalar bo'lib ketib qo'qlar. Mana jonim. Qo'ttasan. Choy, salom alaykum. E, aka, mana shunaqa mashinalar bor, сладкий chi. Nima berishni yaxshi ko'raman, bilasizmi? Men mashina bozoriga keldim, men mashina bozoridaman. Ey, rost keyingi yangilarni men. Ey, to'xtang, men o'zim tanlayman. Men o'zim mashina tanlayman. Yo'q, men mashina olib bermayman, o'zing pulingga olasan. Ha, aka, olib bering. Senga shuncha 40 million mana bu. Qaysi? M5 mi? Qaysi M5? Qaysi mashina? BMW M5. Ha. Yo'q, sariq mashina, sariq. Ha, u menda ham bor, u menda ham bor. Sariq 40 million arzon, jin bilsan, sen 40. Mana men bilan BMW M8 kirib Bolalar kelyapti. 40 million. E, oldim, qarang. BMW bilan M8 kirib kelyapti men. Menda qol. M8. Faqat uniki sal boshqacha, meniki qop-qora свет da. Oppoq diska. Yo'lla, ilos kuchayganizmi? Otora ekan. Sen yana yo'qotaman, men yo'qotaman, qizib ketdi. Audi kirdimi menga? Audi 80. Xo'ja, Play Marketdan ko'ra ana yangilanish kelgan bo'lishi kerak. И, ребят, скоро обновление будет. Уже hozir Car parking. kelib qolgan bo'lishi mumkin. Да. Ha, yo'q, endi kelar ekan, hali keladi, kech paytda keladida. Ilos еще hali GTga o'xshab bitta karta chiqqan yo'q bo'lgan. GTga o'xshab kartalar chiqargan. Ha, keyin Ну, вот такие вот вещи, ребят. Да, и. Вот ручники поставим, вот. Вот. Салам алейкум. Салам алейкум. Video kelyaptimi? Вот это видео. Ребят, наверное, это будет мой легендарный видео. Ana, senga подставка kerakmi? Uni kiringsin. Aka, bizam Qaytarib, qaytarib tabriklayman. Tabriklayman. Всех с праздником, ребят, с hayitом. Tabriklayman. Eid Muborak. To'g'ri, meni kanal to'lgan deyapti. Chiq, to'g'ri, друзей yoqib kel. Nechta odam bor deb o'ylaysiz? 20 ta. E, qaramiz. Chunki mana bu yerda, chunki bu yerda joy turgan bo'lsa, kanalni заблокировать deb turadi. Jonim, ularni mendan so'ra. Kontaktlarni o'zim E, to'xtab turing, car parking yaratgan. E, aka, bitta mashina olib, bitta maza qilib minadigan mashinam ham yo'q ekan. Naqaga haligi tez yuradigan mashinalar ekan, e? Chichi var, mayli. E, rostdan. Berdim, u BMW maza qilib minsa, ammo mashina menga ber, keyin beraman. Bering. Oldim sizga. Biz o'tkazamiz, jimon. Qo'ni bilan zo'r. Qatmay zo'r ishlar. Qo'yib qo'ying joyiga, hazil. E, qo'yib qo'ying joyiga. Mol, mol. Ha, shuni ushlab tur. Mana sen muzdekini bilaman. Texnologiya hamma qilsang, mana texnologiya. Nima o'ylayman? Ekranni bu yog'ida ekran sotadi, orqasini sotadi. E, bittamta jip pip bermaysizmi, aka, jip pip minib turasiz. Ha? Jip bermaysizmi? Bermaysizmi? Jipim yo'q ekan hozir. Ha, bu men mashina kirib turaman. Bitta vinil yasashim kerak a mashinaga. Nalina Beniko Zapana Corazon. Jekaro, Jekaro, Afengarason. Senga jip beraymi? Yo, jip bering. Mana. Mana shu Qaysi? jipni beraman, BMW X5. Oy, давай bering. 400 000 o'tib qo'y. O'zing qo'yaverasan. Pulim yo'q meni. Pul yashashni ko'ryapman. Pulim yo'q meni, qo'yib bermayman. Aka, qo'yib ber. Тоже. O'zing kerak bu. Aka, ey. Bermaysan. Nalina Beniko sen cho'tka turing qilib beraman. Zakaz o'chayotgan. Ева, ребят, давайте наденем Ева 99 номер. Nima deyapsan? Deyapman, aytyapti narsani men ham bilmayman. Deyapman, u bo'ldi. Tushunishyaptimi obunachilarim o'zi? Tushunmoqsizlarmi jami? Nima deyapsan? Da, bu kirib kelyapman. E, bo'ling aka, tezroq kiring. Omir aka, tezroq kiring. Ya, harom bo'lib, ko'ti ketib qolaman. Ha, bu ham nima, yo, zaryad ozda bo'ldi. Qo'yib qo'yib. E, bo'ling, kiring. Cho'tka qilib turing qilib berib, sabr qilib tur. Да, ребят, вот такие вот вещи. Играем. Innal sen serial ochasan bugun. Oching. Qaq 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 qaq. E, bo'ling, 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 tezroq kirib oling, tezroq kirib oling, tezroq kiring. Bo'pti, tur, shuni almashtiraylik. E, 17 ta odam bo'ling. E, chiq, turga yo'q. Qani mashinani beraman uni. Mashina bera olmayman Beraverasiz, senga. beraverasiz. Bera olmayman, mashina sotib qo'shib kelib olib olishadi. Sotuvga qo'ymaysiz, bunday подарка Yo'q, qilaverasiz. sotuvga qo'ymayman. Ha, mayli, men risk Boshqa qilaman. kiraman, boshqalar olsa menga baribir. Boshqalar olsa menga baribir. Bunday продать qilaverasiz menga. Kirib ketishini. Wi-Fi qatyapti, tushunyapsan? Ha, o'zim для друзей yoqaman. Ida telefonga ulaning bu. Ne telefon o'zida, mas'ul o'tmagan, mas'ulda emasmi? Tezroq bo'l, telefonni otib olishim qizi ketsa. Ha, yana Essam ezilmayapti meni. Tupoysan-da, tupoy. Chiqaman o'yindan. Chiqdik, chiqdik, chiqdik. Har kuni hayit aytib kerak eshigingizdan qo'yaylik. E, qanaqa? E, hayit kuni rostdan alaykum. Ramazonchilar. Pullaringiz bilanmi? Kayf qilib. Onu video olaylik. Umarlar ham kutyapti, ha, obunachilar. Kutyapsizlar, hujja. Kutmoqsizlarmi? Cho'ttam. Obunachilar, o'zbekcha video olsammikin men ham, nima deysizlar? O'zbekcha video olsammikin? Obunachilar, men keldim, yaqinda ketaman, sizlarni iltimos uyutganga paydash. Keyingi video 10 ta likedan keyin keyingi video chiqadi. Qara, keyin iloji boricha bu kanal Let's Play, u Let's Play nima degan desalar, kanal yo'nalishi Let's Play nima degan desalar, u Let's Play har xil o'ynab chiqadi degan, har xil o'ynab YouTube video rolik olib chiqadi. Keyingi o'yin qaysi bo'lishini albatta yozib qoldiringlar. To'ppa-to'g'ri aytdi, правильно. Ребят, как вам нравятся мои ролики? На русском смотреть, на русском языке или на узбекском, ребят? Qaysi bir tilda gapiray obunachilar, ruschalami, videolarimni o'zbekchalami? No, lekin men har xil o'yinlar uncha ko'p chiqarmayman-da. To'pra to'liq Car Parking. PUBG shunga o'xshab chiq, Minecraft. Roblox chiq, Robloxdan bir o'yin. Ishqibozlar ko'p Roblox. Если вы хотите, чтобы я поиграл Roblox, ребят, под этим роликом набирает 100 подписчиков, и я разыгрываю. Bo'ldi, всё. Bitta ya, bitta точка, всё. Keyin sen nima qilaman? Gelikni berdingmi? Qaysi? Подписка. E, u olmayapti. Telegramda rasman beraman. Shuni qaytadan qor. E, rosa qaytadan qor. Qaytadan qor, keyin yo'q, qara. Masalan, 3 ta mashina qo'yamiz. Birinchi o'ringa Gelik, ikkinchi o'ringa qaysi bo'lsin, uchinchi o'ringa qaysi bo'lsin. Ikkinchi o'ringa qaysi mashina yana? Ikkinchi o'ringa Cadillac qo'yamiz. Zo'rashi. Yo'q, men bermayman Cadillacni, bermayman. Ko'ngli mashina ham u migalkasi bor, bermayman. Cadillacni beraveraylik. Kelib zo'r. Ha, zo'rda. 2,5 coin bo'lgandan keyin zo'r bo'ladi. Yo'q, uni coin olaveradi. Bitta shu mashina olsa pulim ketadi meni, 10 ming pulim ketadi. So'rab pulim, 100 so'm pulim ketadi. Ha, bo'pti, bo'ling, kirdingizmi o'yinga? Ha, ikkinchi qatnayapti barcha. Menda qatnayapti, nima qatnayapti? Sen telefon eski bo'lganmi? Jin. Hazillashyapman. Наоборот, yangiligi uchun men kelmayapti. Bu vaqtda Sizga 2000 necha? 26. Po'q deyapsiz. 2025 chiqqan, 2025 chiqqan. Samsung S25 chiqqan 2025. Qancha garonyapsiz? Bu Samsung A16 yaqinda chiqdi. Samsung A necha? A16 yaqinda chiqdi. Keyin yana qanchadan garonyapsan? Qanchadan? 2 ash 10. Korobkasi isbotlab bersan, O'zbekiston bor-ya, korobkasi rasmini tashlab qo'yaman, qadam nechinchi chiqqanini. O'qishni boshlagan ko'rsatib. Samsung A16. Bizning запись. Buni ham zo'r telefon, нормальный bo'ladi. Car parking emas, u faqat. Chichqaqchi o'yinlarga. Bu vaqtda yesin. 1 dollarga sotilib, balki mana shu o'yinga kirib olsangiz, mana shu mashinani 1 dollarga olasiz. Qaysini? Mana qarang, isbot beradilar. 1 dollarga. Kir, Harom telefon boshqa faqat. Kirmaysiz u. Olaman esa. Shuni oldimga. Rost, shu mashinaga pulni men tashlab berganman. Men o'zim olganman keyin. Bu vaqtda yersan. Ha, O'zingiz удалить qilgansiz ekan. O'zing olgansan, senga pul tashlab berganman. Bugun kirasizmi o'yinga bu telefonda? Ularni maydalayman. Qilmang unaqa. Mana. Qarab topdingiz, chang bo'lmaguncha maydalayveraman. Normal bo'ling. Normal bo'ling. Hazillashyapman. Men ovorasman pocholarni keyin o'zi. Yo'q, sen olasan. Sen olaman ekan, seniki. Unda boring, qarang meniki. Hazillashyapman. Yo'q, qoling. Yo'q, qoling. Hazillashyapman, yig'lama. Qanaqa yig'layapman? Alo, mag'firat, ortanchi bo'ladi dedi. Endi kirdingiz, endi kirdingiz. Mandarinni po'chag'i, obunachilarning. Mandalinda po'chag'i. Do'stlarimni. Cho'choq. Ha, unaqa YouTube unaqa bloklab yuboradi, yosh. Bloklamaydi. Eshitilgan bo'lsa gap. Eshitilgan YouTube Men bilmaydi-yu, tupoy. Qattasan? Vina. Bila to'rragan yig'laman debdi. Vina. Tu. Bozorda o'tir senga. Bozorda o'tir, yoningga ketyapman. Bozorda bo'lib tur. Bozorda mana men. Men keldim mana. Qani? Qani? Mana. Qani? La, oltari ketdim. Qani? Telefon menga berib tur, gapiraman. Berib tur, berib tur. Yo'q. Berib tur, berib tur, gapiraman. Ketdi. Ey, xon. Ребята, если вы хотите, чтобы я снял ролик о узбекском языке, то пишите в комментариях да. Если вы хотите, чтобы я не снимал ролик узбекском, то нет. Ketni, berasizmi? Sabr qilib tur. Men oq mashina minib turasiz, o'yindan chiqmay turing. Muhimi. Ash mashinani menga berasan, men senga beraman. Bir. Men bu mashinani sevaman. Menga bu mashina yoqadi. Endi menga baribir. Ребят, я вот эту машину тоже сделаю тюнинг, если что. Да. Эта машина пока что у меня лежит, почему не знаю, я не катаюсь вот этом. Просто автопарке лежит. Автопарkimda turibdi, rostdan mana shu mashina. Ну, u yangi proyektlardan hali beri u proyektni boshlamadim. Salasini proyektini bitirib oldim почти. Лохский chalib bunday o'rta po'rta. Aka, yana nima qilyapman? 1 dollarga sotyapman, ulgisiz ulgib qoling. Ulgisiz ulgib qoling. Nima? Nima? BMW beribman. Nima? Senga BMW yo'q. Nima bo'ldi, xon? Necha pulga sotib yubordim? 10 millionga. Senga xarid qilyapti mendan. Nima? Nima bo'lib ketdi? Senga 10 million 1 dollarga deb hazillashib uni qo'yib qo'ysam, rostdan olib qo'ydingiz. Senga xarid 10 million. Hop, aka, nimani bering, BMWni. BMWni bering. Yo'q. BMWni bering, uni Jeep kerak edi. Mana o'rniga Jeep tashi. Na, yo'q. 10 millionga bundan men 10 ta beraman. 200 ming motor qo'yilgan. Shuni. Menga 400 ming motor qo'ygan, ishonaver. Ha, bo'pti. Turbina ham qo'yilgan. Ha, bo'pti. Aka, mashinani bering. Menga как раз mana o'rniga Jeep kerak, aka, Jeep ham minib turaylik biz ham, anaqa adrenalin minadigan mashina. Только adrenalin ekan o'zi avtoparkimdachi mendachi. Bitta mana shu mashina qoladigan, uni ham sotib oldik. Benzinni 100 qilib sizga mana подарка ga yana. Ha, benzin, ey, pista pul-ku. Sen unaqa motor turadi. Soting. Soting, aka. Hozir. Короче, mashinani og'irligini o'lchaymiz hozir. Men aytaman, mashina necha tonnaligini o'lchayman. Orqani yurganda ko'rasan. Hozir kutib turing. Bu mashina meniki emas, nomerlari. Nomerini aytyosan, bo'ldi, nomeringlar meniki. Ma kelgin, yonimga kelgin. Qanday o'lchadi, yuringchi. Mana shu yoqqa chiqma, mana yoqqa chiq, mana shu yoqqa chiq. Kel. Hozir. Chiq. Men chiqaymi birli? Ha, Nimaga? Chiqqin. Og'irligini o'lchaymiz. To'g'ri yur. Chiqdim. Bularida. Necha? 187 so'm. Mana seniki 1,5 tonna ekan mashina. Qarab tur. 1 kilo 1 tonna 1440 kilo chiqdi. Qoch. To'xta, to'xta, to'xta. Og'irligini Rost o'lchagan ekan. Ok, 0, endi qarang. 1440. Qoch endi menga Ketdi, ko'rasan. Hamma motor qo'ysam meniki betroq bo'ladi. O, Sen ikki yengilroq motorda, meniki og'irroq motor, ham og'ir qilib qo'ydim. Turbina ham qo'ydim. Full kuchaytirdim. Qoch endi, qarab tur. Qoch, блядь. Zo'r parkovka qiluvdim, ey. Mashina xorram qilding. To'g'ri. Qarang, oldi nimada drift qilyapman, ko'ryapsizmi? Mana 2 kilo. Yo, qarang. 2 tonna, 2 tonna men. Ha, mon qarasangiz, mashinam qanday drift qilayotganim. Qani, necha chiqdi, yana boshdan kiring. Asha joyida turib turing. Joyida turib turing. Chiqyapti. Atapana motor qo'ysam betar og'ir qolaman, nega tortish. Bo'pti, aka, Jeep ekan, menga bering. Aka, bering 10 rostdan. millionim qaytar, keyin beraman. Aka, bering. 10 millionim qaytar. Unda mana mashina tekin bo'lib qolyapti sizga. Bir marta bersam bersam, men senga necha marta mashina bergan, men necha marta tekin. Ha, xo'p, mana sizga mashina. Sizga deyapman. Tekin emasda. Pul bo'lgan bilan shu ham pul. Eng yaxshidan pul mana sotaman ha bunda. Senda pul oz ko'p bo'lib ketdi, plas. И, ребят, в как там в автопарке один машина. Mashina sotuvga qo'yapman, o'lgusini o'lgib ol. Ha, men o'yindan chiqib ketganman. Qani? Voy, tupu, mana sotuvga qo'yapman. Nechiga? Kirsang-chi, kirasan? Ha, berasizmi? Sizlarga roch bile. 14% qolibdi zaryaddan. Tezlash, zaryadga ololmayman men. Qizi ketadi telefonim. Start ochyapman. Server ochyapman. O. Uy. My God. Nice. Hello guys. Assalomu alaykum. Uy, Suprada kiribmanmi? Naqay mana shunaqa adrenalin beradigan mashinalarga? Чем-то нормальный. Assalomu Supra. Зайчик im yutib qarang, yutib qo'ya olmaydim. Supra. Bilmadim. Choyni ichirib yuboradi. Torishiga bog'liq, yengilligiga, keyin вес iga bog'liq, настройка qilinganiga bog'liq. Agar настройка qara, Зайчик ni 1000 настройка kuchli, 1000 настройка kuchli, lekin og'ir mashinani Supra yutadi. Chunki Supra вес i yengil. Вес iga bog'liq, qara, masalan, chunki Ha, вес i yengil hop. degani tez, tez qo'zg'alib ketadi, tez yurib ketadi shuning uchun. 402 kiloga yaxshi, tez. Suprani 1 dollarga sotyapman. Jigulilarning eng zo'r 07. Nimaga? Jigulim 1 dollarga sotyapman, olsangiz oling. Ketdi. Mashina bergandan keyin videoga o'chirasan, men chiqib ketaman. Zerikdim. Bo'ling. Boshqa nima videoda o'chir, necha minut bo'lib ketdi video? 24. 24. Yarim soat olibmiz video, yarim soat video olibmiz. Ana shu yarim soat bashta. Ya bo'ling, ona mashinani berib qo'yaylik, keyin xayrlashib. Assalomu alaykum. E, ruchini qo'yib tur bundoq. Telefon qizil, слишком qizil, bilmang. Ha, yo'q, orqaga bundoq qilish Telefon kerak. qizib ketdi. Ertaga berarman. Ha, hozir bering, уже kirib kelyapti. Yo'q, qizyapti. E, kirib mayli, kiravering. Yo'q. Ha, kiravering, уже men kirib oldim. Aka, men kutib turibman server ochib. Server ochib kutib turibman. Aka, bir ikkitalar car parkingdan 100 dollarga настройка ham sotib oladim. 100 dollarga bitta настройка YouTube'dan ko'rib qilib qo'ysa nima bo'lar ekan, a? Sizda necha pul настройка turibdi? Настройка yo'q menda. Menda 200 so'mlik. Ishonmayman, ey, ishonmayman. Tichvar 200 so'm siz kutib turdik, 200 so'm qayerdan bo'ladi, блядь? Qanaqa? 200 so'mlik bo'lsa-chi? Eh, qaysi mashinaniki? Zaychikniki. Зачки. Hammasi men qidirganman, зачки sen po'xta qilma. Yomon, yomon yo'ldan gapirasan. Ya, o'zi zaychikim bir ikkita yerlarni men kuchaytirgan bo'lsamchi? Ha, kuchaytirgansan, migalkani men qo'yib berganman, motorni men qo'yib berganman. Full kuch men kuchaytirib bergansan, sen po'xta bir solib olgansan. Vinil ham meniki. И всем спасибо, ребята, что вы досмотрели эту ролик до конца. И всем пока, ребят.